assalomu alaykum hammaga shirin dunyo kanaliga -ge, xush kelibsiz bugun sizlar bilan har doim o'xshab chiqadigan ishonchli retsept bilan yumshoqgina mazali pirog tayyorlaymiz tayyorlanishi ham juda ham oson va issiqqina choylar bilan yeyishli mazali pirog bo'ladi ishimizni boshlaymiz kattaroq -ok chuqurroq -ok idishimizga 4 dona o'rtacha kattalikdagi tuxum har doimgidek bir chimdik tuz bir choy qoshiqda vanilin shakari va ikki yuz gramm shakar solamiz mahsulotlarimizni mikser yordamida ko'pirtirib olamiz taxminan besh olti daqiqa davomida ko'pirtirsak oppoq quyuq massaga keladi mana tuxumli massamiz chiroyli bo'lib ko'pirib chiqdi endi buni ustiga suyuq mahsulotlarni qo'shamiz 200 yuz milligram xona haroratida turgan qaymoq va bir yuz ellik milligram hidsiz o'simlik yog'i qo'shamiz qaymoqni yog'lilik darajasini farqi yo'q har qanaqa turidan ishlatishimiz mumkin qaymoq bo'lmasa o'rniga sut qo'shsak ham bo'ladi suyuq mahsulotlarni qo'shganimizdan keyin mikserni eng past tezligida birozgina aralashtirib olamiz ko'pirtirib yuborishimiz shart emas va un bilan qavartmani endi elakdan o'tkazib qo'shamiz pirogimiz uchun ikki yuz oltmish gramm un ishlatganman va ikki qismga bo'lib qo'shdim mahsulotlarimizni turiga qarab unni grammi o'zgarishi mumkin ko'rsatilgan grammidan biroz kamroq yoki ko'proq ishlatishimiz mumkin xamirni quyuq suyuqligiga qarab qo'shamiz biroz aralashtirib unni qolgan qismini ham qo'shdim elakdan o'tkazib va un bilan birgalikda ichiga solinadigan quruq mahsulotlarni ham qo'shamiz sakson gramm maydalangan yong'oq ellik gramm mayiz va 50 g shokolad qo'shdim shokoladni qo'shish tabga ko'ra ya'ni xohishga ko'ra lekin juda ham mazali chiqadi endi sekin sekin aralashtirib pirog xamirini tayyorlab olamiz bu arada duxovkamizni ham tepa pastini baravar qilib qizitib qo'yishimiz kerak pirog xamirimiz tayyor endi buni oldindan qog'oz to'shab tayyorlab qo'yilgan qolipda qolipimizga quyib olamiz qolip hajmi 20 sm ga 20 sm lik. har qanaqa qolipda pishirishimiz mumkin ustilarini biroz tekislab oldindan qizitib qo'yilgan duxovkada 170 gradusda 55 daqiqa davomida pishirishga qoldiramiz duxovkalarni ham turiga qarab pishish vaqti o'zgarishi mumkin 40 daqiqa yoki 45 daqiqada ham pishib tayyor bo'lishi mumkin yog'och cho'p bilan tekshirib ko'ramiz ichlari to'liq pishgan bo'lsa duxovkadan olishimiz mumkin pirogimizni qolipidan ko'chirib olamiz birozgina sovutib kesib dasturxonga tortsak bo'ladi pirog kesilganidan keyin man ustiga issiqlik paytida ozroq quyultirilgan sut ya'ni sgushenka qo'ydim bu albatta xohishga ko'ra tayyor pirogni ustidan ozgina shakar upasi sepib yana keyin dasturxonga tortsak ham bo'ladi unda ham chiroyli chiqadi va albatta mana sgushonkani qo'yish qo'ymaslik xohishga ko'ra lekin juda yam yaxshi maza beradi albatta tayyorlab ko'rishlaringizni tavsiya qilaman o'xshab chiqadigan ishonchli retseptlardan bittasi va juda judayam mazali yoqimli tamda bo'ladi mana ichlarini ham ko'rishingiz mumkin ekranda ko'rsatganman to'liq pishadi videoga tegishli bo'lgan fikrlaringiz va savollaringizni kommentariyada -e yozib qoldiring har doimgidek shirin dunyo kanalini kuzatishda davom eting yana Yen keyingi video retseptlarimizda ko'rishguncha omon bo'ling